Assalomu alaykum aziz obunachilar, Temur Nur kanaliga xush kelibsiz va sizlar bilan har doimgidek Temurbek. Mana bugun uchastka sotilar ekan, Shamaton mahalla fuqarolar yig'inida va sizlarga o'shani abzor qilib ko'rsataman. Agar qiziquvchilar bo'lsa, bemalol qarz qilishingiz mumkin. Yo'ldan kirish 100 metr kiriladi. 9 sut degan. Ha, 9 sut. 9 sutli uchastka mana ko'rishingiz mumkin. Bir xona uy qurilgan. Toza yer mana. Me'morlar uy qurishga mo'ljallangan mana. Ko'rishingiz mumkin mana bir xona uy. Dokumentlari 100% bo'lgan. Kadastrlar ham polni bo'lgan. Narxi kelsak, narx qanchami? 9000 kami bor deyapti. 9000 deyapti, kami bor, barter ham bor, birorta mashina bo'lsa, variantlar bo'lsa, mana videoni pastda raqam qoldiraman, mana shu raqamlarga bog'lanib gaplashib ko'rsanglar bo'ladi, qiziqqanlar bo'lsa. Yana bir bor qaytaraman, uchastka mana Shamatonda joylashgan. Katta yo'ldan 100 metr kiriladi ichkariga. Mana bu qo'shnilar uy mana. Mana shu tomonlarda joylashgan. Mo'g'ayolanishga mana imkoniyat bor, mana talba juda yaqin. Hamma odam quduq ham bor. Quduq ham bor ekan. Qiziqqanlar mana nomerlar qoldiramiz, bemalol gaplashib ko'rib 9 sotli yer uchastkasi. Betonlar qo'yilgan, devor o'rash uchun mana tayyor.